bir zamanda yaşardı bir şahzade. O'zi ko'rgan mard o'g'lon yaşardı bir armon. Qarashlari o'z olon, qayg'uni man bilmagan, tuyg'ulari beg'ubor, sevgi dori chekmagan. Haylalo, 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 Koyardan düzgün koyu yanıma uçuyorsun, hemen toyga yetişsin, toyları çoktanmaz, oynatıyorsun. Kaç tecrübet olun, sözcülerin vakti bayağı yetip atayına diye hizmetlerden, devletine hizmetlerden, onların boyu yetişsin, ömürleri uzak olsun, bana çavar buyursun, bunlar bir yana. Allah'ına. Ne korktun da? Oy oy. Bu elimizden bir kapırmayız mı? Koyarsan da bırak. Hadi bakalım. Bu kapılar. Reis kapırın. Ne oldu? Tekstil verim o ya. Benim köprü. Kapırın. Babası. Kapırın. Özüm müçeleken. Mamanın müçeli 73'e kiripti. Geç vaktiyaga, Alçe'ye foto görsün oğulları. Şu hizmet sıkılan halk için. Gelecek için devletimize hizmet kılan yigitler geçsin şular. Bunun için alalım. Gelsin mamaya, bazılarının yaşlarını görüp, öbürlerinde Orada kapırın. Kapırın gelsin. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyina Muhammedin ala seyyidina ve nebiyina Muhammed. Fil evveline vel ahirine ve fil meleketi muhayyabı ve şuhanadan ahirleri abad olsun, mezgülhanası, toyhana, perdenleri sahip olsun, ömürleri uzak olsun, devletleri ziyade olsun, maması yüzge kırsın, kılayakın toylarını pervade dergâhıya kabul kılsın, ulları sahip perdenler olup yetişinde hammasın, şuhanından yana şunda peygamber dolayı yetişip, ahirinin nevelelerin peygamber dolayı yetişip. Esselamu Aleyküm. Nigar, ay Nigar. Boylar tuzu yıkayına takla koy. Aleyhisselam'ın tüyüğü şimdi hamamızı aldı. Şöyle bir gitse bizi gibi. İstedik de. Ben bunu isterim. Almadan da suyu. Çay da içelim. Hayal sürme, tüzüğün ha, açılayan güldeyip oturun. Hammanı momani yoshini Ha, yetkazsin. buraya momani Shunday yoshlarga yaxshi kunlarga yetkazsin. yetkazsin. 75'ga kirishim oson. Osonmi? Hammani yetkazsin. Ulan maqsanda. Momani yosh tavallud yosh. Kim? Kim? Yigitler sağ bozamaz. Kişilerine teşekkür ederim. Yok, ne oturuyorsun değil mi? Yok, onun yeri bunu oturuyorsun. Şunu da bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyina Muhammedin ala seyyidina ve nebiyina Muhammed. Fil evveline vel ahirine ve fil melekete umudu Hudaya perverimna uluk eyyem kunlarına. Ahirleri abad olsun, mezgulhanası, toyhana, perdenleri sahip olsun, ömürleri uzak olsun. Perveriyem bundan ziyad mertebe versin, kıran hediyesini Allah kabul kılsın. Üyle toyhana olsun, ne böyle çöreleriyem varmış, Muhammed'e 64 almış, 70'e çekip Peygamber toyhuk verip yazsın. Nime telek olsa teleğini perveriyem öz müstecap kılsın. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ya amin. Ya amin. Evvel Khuda'nın hürmetiyle, Muhammed Peygamber Mustafa'nın hürmetiyle, Türkçer İmam Azam'ın hürmetiyle,
Allah'ın sefi billah, Nuhun nebi billah, İbrahim Halil adresine izlebillah, Mama Havamızın hürmetine, İmam Hasan, İmam Hasan babamın, Hazreti Davud Peygamber'in, Hazreti Taht Süleyman'ın hürmetine, Baba Dekan'ın ve Çoban'ın cemi bütün azizlerin hürmetine, Hoca İpek Atan'ın hürmetine, eşeni sopalıların, şaygatlar böyle Alevdin'in baba doğruda Hazreti Baba Kamber baba'nın hürmetine, Kısmen şöyle Hacı Baba'nın hürmetine, şunun savabıdır, fecli babam edin. Jora baba. Jora Baba'nın rüyeleriyle açıldı, bayın rüyelleri, şanından ne ötken arbelerin rüyeleriyle bağışladım. اللهم مغفر الله والوالديا والأستاذيا والمن دخل بيتها ولجميع المؤمنات والمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم العلماء ورب الدرجات ومن ذم البركات وقاضي الأجر رحمتك يا رحمة الله رحمة الله. Ketim onu batılmazsın, o çıkmazsa aralım. Mayli arık çekti. Bu tutsun da bu. Bu tutsun da. Bu olmasa bulamam. Derken ikimizden değil şimdi sen. Ondan gada koyumuzlardan işte bir de olsun. Gada koyucunlar açımızlardan. Bunu açayla bulmasın. Yani Yüzüleklerinize. yana mahalladoshlarını chaqirib mana shunday davralarda o'tirsin. Hammaga mana shu 75 yosh payg'ambar yosh to'ylarda hammaga nasib qilsin. Bir de arka kırpma. Reis bu gapirdi. Bugün boşumuz ham Kadir'dan Aydın Apa'nın 73'ge 67 70'ge toyunu ötedeyapti. Bugün davra toy hammaniki. Şunun için hammanı toyga yetkizsin. Sağlık, tinchlik o'rnida nevaralarning yaxshiligini ko'rsin, ularning yaxshiligini ko'rsin. Doim shu hammani payg'ambar yoshiga yetkazib yursin, 70'ga o'tadi. 70 emas, Aydın Apa endi 80, 90, 100'lik ko'rib, doimo shu nevaralarni aralashib yuraveringizlar. Doimo shu qo'shnilar bilan intibo yashanglar. Hammani sog'likda, tinchlikda, xursandchilikda shu hammani umri to'yga to'y bilan xursandchilik bilan o'tsin. Hammangga tilagim shunday. Oilamiz nomidan, kelgan do'stlarning nomidan hammangizga sog'lik, salomatlik, doimo shu to'yda ko'rishib yuraylik. Shuning uchun hamma qita-qitagina ko'rasizlar endi suv bilan bo'lsa ham. Mo'min ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Xudoya shayxlarimizga uzoq umr baxt saodat kelajagi fardoq bo'lsin, umri uzun bo'lsin. Og'ayni jamozlarga qabul bo'lsin, islomga sodiq bo'lsin, oxirlari obod, mazmunlari to'yxona bo'lsin. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا دينك، اللهم أعني ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، اللهم تقبل منا صلاتنا تزورنا تغشنا ومغفر لنا تزرتنا واستجب دعانا ومغفر أخيانا وارحم أمواتنا يا مولانا. اللهم احفظنا يا فياض من جميع البلاء والامراض بأكرمك ويا اكرم الاكرمين ويا خير الناصرين. وصلى الله على خير خلقه محمد المشعر الدين والعشي سيدنا محمد وآله وصحبه اجمعين وسلم تسليما كثيرا كثيرا رب العالمين. Hamılarınızga sağlık, selamet, tinchlik, ishlaringizga omad, kelganlaringizga rahmat, 125 qiringizlar. Va sallallohu alayhi xayri xalqi Muhammad va alihi va ashabi ajmain bi rahmatika ya arhamar rahimin.
Sevgan qo'shnisi Gulsar opaga so'z. Gulsar opa shu yerdami? Mana. Bu yetmasa kerak. Ha? Hurmatli uzoq yaqindan kelgan mehmonlar, mana dugonam Gulsarani enasining bugun 73 yillik yubiley payg'ambar yoshi bo'lyapti ekan. Shuni bilan enamizga uzoq umr, baxt, saodat, nevaralarini
chevaralarini to'yini ko'rishni xohlayman. Boshqa nima ham deyman. Yuzga kirib yursin. So'z beramizmi? Bo'lmasa shu Oydin opaning emchak dashi ham mukassi o'zining tilaklarini bildirishga Bo'riboyga so'z. Bo'riboy o'zining tilagini bildirsin. Bo'riboy qani? Rahmat rais baba. Mana bugun opamizni ham otamiz ham onamiz ham yo'lboshchimiz opamizning 70 yillik to'yini o'tkazayotganmiz. Kelajakda biz shu opamizga baxt, saodat hamda shu farzandlari hamda nevaralardan hamda nevaralargacha yashab, nevaralari qo'llariga suv quyib, kelajakka Xudoga ming kalla shukr, mana shu 100 dan oshibdi. Ya'ni 120 yoshga kiribdi deb qo'llariga suv quyib, kelajakka shu sog' salomat shu bolalar nevara choralari o'ynab kulib, bolalar qo'llaridan yetalab yursin deb tilab bu qilamiz. Ham baxt saodat tilab qolamiz. Rahmat rasululloh. Navbat havaskorlarga, artistlar uchun ikkitaga so'z berdim.
yorim, qadri zorim, hayotimda sen yagona borim. Yagona yorim, qadri zorim, hayotimda sen yagona borim. Hayolim senda, baslik istab yuribman. Jonimda seni, yonimdan qolib yuribman. Arg'ubolda yo'qdir qadr qoling, to'lg'oyga orzu husn jamoling. Yagona yorim, qadr qoling, hayotimda sen yagona borim. Yagona yorim, qadr qoling, hayotimda sen yagona borim. Buncha chiroyli sevgan bir qizida yongandirlar yana qilib sanado. Meni jonim fido ko'rganda seni, ahli xushda judo aylama meni. Yagona yorim, qadri qolim, hayotimda sen yagona borim. Yagona yorim, qadri qolim, hayotimda sen yagona borim. Köydagi jimjimadon, yoqasida gul bor, o'zi bir shu qizgina, labida kulguvchi bor. Köydagi jimjimadon, yoqasida gul bor, o'zi bir shu qizgina, labida kulguvchi bor. Qarab qarab qo'ygan qiz, qarab kimni sevgan qiz, men uchun yagonadir. Qarab qarab qo'ygan qiz, qarab kimni sevgan qiz, men uchun yagonadir. Qoshlari ayrilmadi, kiprigi qayrilmadi. Qoshlari ayrilmadi, kiprigi qayrilmadi. Lablari gulchayib, layli jonim shundadir. Lablari gulchayib, layli jonim shundadir. Qarab qarab qo'ygan qiz, qarab kimni suygan qiz, men uchun yagonadir. Qarab qarab qo'ygan qiz, qarab kimni suygan qiz, men uchun yagonadir. O'ylari kichikgina, so'zlari chuchukgina. O'ylari kichikgina, so'zlari chuchukgina. Uchrashib qolganda ham so'z demas tutur.
sizde cem Etrafınızga qarang sizni shahzodangim yon Malikem, malikem Güzellikler sizde cem Etrafınızga qarang sizni shahzodangim yon Nurlarga to'la osmon bilan bo'lgan Nurlarga to'la osmon bilan bo'lgan Umri boqirga bo'lsa ko'ngilda qolmasin Umri boqirga bo'lsa ko'ngilda qolmasin Malikam, malikam go'zalliklar sizda jam Atrofingizga qarang sizni shahzodangizman Malikam, malikam go'zalliklar sizda jam Atrofingizga qarang sizni shahzodangizman Yıraklardan kıdırman, yangınızda durman Yıraklardan kıdırman, yangınızda durman Düşleringizga kirgan o'sha shahzoda yurman Düşleringizga kirgan o'sha shahzoda yurman Malikam, malikam go'zalliklar sizda jam Atrofingizga qarang sizni shahzodangizman Malikam, malikam go'zalliklar sizda jam Atrofingizga qarang sizni shahzodangizman Malikam, malikam go'zalliklar sizda jam Atrofingizga qarang sizni shahzodangizman Malikam, malikam go'zalliklar sizda jam Atrofingizga qarang sizni shahzodangizman Marhamat Gülçerimden bana, sevgilimden bana, şirinimden bana Ayırma Allah'ım yürüyor, ayırma canım yürüyor Ayırma Allah'ım yürüyor Gülçerimden bana, sevgilimden bana, şirinimden bana Ayırma Allah'ım yürüyor, ayırma canım yürüyor Ayırma Allah'ım yürüyor, ayırma Allah'ım yürüyor Ayırma canım yürüyor, ayırma Allah'ım Geceler, geceler aynı yaramı yapalım Bu sana şirinlerimde kaldım Geceler, geceler aynı yaramı yapalım Bu sana şirinlerimde kaldım Geceler, geceler güzelim gözünde kaldı Güzelim, güzelim ateşi canımda aldı Geceler, geceler güzelim gözünde kaldı Güzelim, güzelim gönlümden bulduğu kaldı Geceler, geceler aynı yaramı yapalım Bu sefer şirinlerimde kaldı Geceler, geceler aynı yaramı yapalım Bu sefer şirinlerimde kaldı
yok ayırma canım, yok ayırma canım. Geceler, geceler, aynı yana uyumalı. Bozalar, şurası kırmızı kaldı. Geceler, geceler, aynı yana uyumalı. Bozalar, şurası kırmızı kaldı. Ah gibi aşık halına tavanım barınayım. Sözü içti de sedalım yanım barınayım. Arkaya bakınca canım geldi sarar. İşte canım sığlar ve ömrüm sarar. Taqati sabrim tüget kuylim qolar armon to'lar. İşler zayıfıp andoqki canımni olar. Va zolim himday nomehribonim bormaning. Yüzüne ayarır iştahı bulgen canlar. Vallahi şeyda buluptur hamaya canalar. Alem ehli bunduram hamdamdayı harmanlar. Bulgaylar kısmetinde haller sultanlar. Koşmalar kanma başı sağlık Kur'an'ın barları. Sarıdadır görsətdir alemga uşağı cahan. Düştü aşıklarga yüz miqdad ile ahu kaman. Zülf açıktan devri aşıkta kıldı her zaman. Perdeni husni salıp canlarını kiydirdi. Bir acayip mahluka sahipranım bormanın marhamadır aldırdı. Alçakın olma kaldım, ilgesiz gelip kaldım. Alçakın olma kaldım, ilgesiz gelip kaldım. Köyümden olma kaldım, ilgesiz gelip kaldım.
yaxshi bolaman, o'zim baxshi bolaman, o'zim yaxshi bolaman, o'zim baxshi bolaman. Qiz qoshiga borganda duduqlanib qolaman, qiz qoshiga borganda duduqlanib qolaman. Jamolidan aylanay, soniga shaylanay. Jamolidan aylanay, soniga shaylanay. Surxondaryo qiziga kuyov bo'lib saylanay. Surxondaryo qiziga kuyov bo'lib saylanay. Olcha kirolmay qoldim, egasi kirib qoldim. Olcha kirolmay qoldim, egasi kirib qoldim. Ko'ngil kirolmay qoldim, enasi kirib qoldim. Ko'ngil kirolmay qoldim, enasi kirib qoldim. Jamolidan aylanay, soniga shaylanay. Jamolidan aylanay, soniga shaylanay. Surxondaryo qiziga kuyov bo'lib saylanay. Surxondaryo qiziga kuyov bo'lib saylanay. Olcha kirolmay qoldim, egasi kirib qoldim. Olcha kirolmay qoldim, egasi kirib qoldim. Ko'ngil kirolmay qoldim, enasi kirib qoldim. Ko'ngil kirolmay qoldim, enasi kirib qoldim. İşlerimde gülüm, sen yaparsan, hayatımda gülüm, sen yaparsan. İşte gülüm benim, sen yaparsan, kim canım yediriyorum ulaşan. Şakalarım biter var, yine bak gider kar, yine ulan sen yapamaz. Kızar gelin kızar, dünya bir mağazar. Gelin sus, gelin kızar, sütü şekerlerden bol. Gelin sus, nalda kal, haramim var halilor. Günü günler seven, oylayman, oylayman, oylayınca güzel, oylayman, oylayman, kuşum kırıldı benim, gülayman, gülayman, sağlıklarına canım, ben seni severim, hangi bozayım anılmam, hangi bozayım kızılmam, şirin bozayım arkamdan, ben seni severim. Gereğin sus, gereğin bol, sütü şekerler bol. Gereğin sus, nalda kal, bana bilmem haridar. Gereğin sus, gereğin bol, sütü şekerler bol. Gereğin sus, nalda kal, bana bilmem haridar. Hangi bozayım anılmam, hangi bozayım kurman, şirin bozayım arkamdan, ben seni sevmem. Gereğin sus, gereğin bol, sütü şekerler bol. Gereğin sus, nalda kal, bana bilmem haridar. Gereğin sus, gereğin bol, sütü şekerler bol. Gereğin sus, nalda kal, bana bilmem haridar. Gereğin sus, gereğin bol, sütü şekerler bol. Gereğin sus, nalda kal, bana bilmem haridar. Gereğin sus, gereğin bol, sütü şekerler bol. Gereğin sus, nalda kal, bana bilmem haridar.
kılbe Aferin yaşama yaşama Üstünden çıkardı ada kılbe Aferin yaşama yaşama
Yok yok ayırma canım, yok yok ayırma canım. Geceler, geceler, ayağımı kaldım. Bu sene, şırasında kaldım. Geceler, geceler, ayağımı kaldım. Bu sene, şırasında kaldım. Ama tanıdım yok. Tapınma gel size ya, kıyasınız aydınlar. Tapınma gel size ya, kıyasınız aydınlar. Sizlere muhabbet fakat kinaminde var. Sizlere muhabbet fakat kinaminde var. Melikem, melikem, güzellikler süzeceğim. Etrafınız gelmez, sizi şahzadeyim ben. Melikem, melikem, güzellikler süzeceğim. Etrafınız gelmez, sizi şahzadeyim ben. Yıllara kadar asman, sizler kolu yakar. Yıllara kadar asman, sizler kolu yakar. Ömür vakti yapılsa, köyde kalmaz arman. Ömür vakti yapılsa, köyde kalmaz arman. Melikem, melikem, güzellikler süzeceğim. Etrafınız gelmez, sizi şahzadeyim ben. Melikem, melikem, güzellikler süzeceğim. Etrafınız gelmez, sizi şahzadeyim ben. Yılanlardan kıdırman, yakına gizde durman. Yılanlardan kıdırman, yakına gizde durman. Düşlerimizde girgen, düşer şahzana durman. Düşlerimizde girgen, düşer şahzana durman. Melikem, melikem, güzellikler süzeceğim. Etrafınızga qarang, sizi şahzadeyim ben. Melikem, melikem, güzellikler süzeceğim. Etrafınızga qarang, sizi şahzadeyim ben. Melikem, melikem, güzellikler süzeceğim. Etrafınızga qarang, sizi şahzadeyim ben. Melikem, melikem, güzellikler süzeceğim. Etrafınızga qarang, sizi şahzadeyim ben. Gülen seni yana yana, şirin tuting dolay dolay. Vastingato, sudigato, vastingato, sudigato. Gülen seni yana yana, şirin tuting dolay dolay. Vastingato, sudigato, vastingato, sudigato. Şkila buldum bir dilona. Ne Rahman sazımız bu? Hurmatli o'rtoqlar, adabsizlik qilmanglarda, beso'rov omsaylik ketib qolmasin. Chunki bu yerda eng qadrdon o'rtoqlari o'tiribdi, qadrdon hamsoyalari bor, so'zga chiqadigan. Va Yelmurod kelmay qolibdi. Olib kelish kerak edi mana yerda Alisher. Alisherning oshnasi Berdimurodov Haydarboyga so'z. Chunki men ikkalasi birga o'qigan, birga o'sgan shu yerda. Shuning uchun so'zni Haydarboyga bersak, o'zining ta'biridan o'tib bildirsa, Yelmurod xo'jayinga ko'rinmaydi. Nima kelmagan, nima uchun hamsoyasi qadrdon. Mayli oilasiga so'z beramiz.
Oilasi yo'lda. Assalomu alaykum. Uzoq yaqindan kelgan mehmonlar. Mana bugun eng mehribon Oydina momamizning 73 yosh payg'ambar yashtiliyani yubileyida o'tiribmiz. Momamizga uzoq umr, sihat, salomatlik nasib bo'lsa, nabiralarining kelin, o'g'il to'ylarida bosh bo'lib yurishlariga doimo Alloh taolo u kishining qalbiga xotirjamlik, iymonlariga basalomatlik, baxtimizga doimo sog' omon bo'lsin. Mana bugun biz Alisherning sinfdoshlari mana shu yerda juda unib o'sib, momamizda juda ko'p tarbiyalarini olganmiz. Mana kelolmay qolgan sinfdosh o'rtoqlarimiz nomidan momamizga sihat salomatlik tilab, doimo baxtimizga omon bo'lsin. Nasib bo'lsa 100 yosh, 120 yoshlarda mana shu yerda o'tkazib yurishimizni Alloh taolo hammamizga nasib aylasin. Rahmat raislar. Yana bir kishiga so'z bersak o'rtoqlar. Xotin-qizlardan shu momani xizmatini qiladigan, uzoqda bo'lsa ham yordam berib yurgan sohiba keliniga so'z bersak, qand tilaklarini bildirsa, bundan buyoqqa bo'ladigan yordamini qilib turadi kelib har xizmatini. Shuning uchun sohiba so'z beradi. Berganingiz uchun aytib Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Mana bugun qaynonam 73 emas 77 yoshga kirganligi sababli payg'ambar to'y o'tkazyapti. Bu kishiga yana bunday yoshlarni yana ikkitasini Xudodan so'rayman berishini. Rahmat. O'tira. Mag'rib olib tursang, voy, hayajonlan. Yana o'rtoqlar, yana bir kishiga so'z bersakdan keyin artistlar davom etaversa. Endi mana Yelmuratov kelmoqda, Yelmuratov oilasi ekan, eng qadrdonda birga o'sgan, birga katta bo'lgan, Yelmuratovning xizmati katta bo'lgan. Bayram shu yerdami? Ha, javob berib Jangirga so'z bergandik, o'zi kelmoqda, endi so'zni senga. Javob berib Anda joyga men gapiraman. Men nima deyman? 5 kere 5 deng. Ha? 5 kere 5. Gapiring. Hamsiyangizga bir narsa deng-da endi 100 yoshga kirsa. Hamsiyamizga umum bilmayman. Gapiring. Balika sen gapir. Gapiring. Umur uzoq Suleyman Xudoy yuzga tursin. Biz ham hamsiyamizga yarasha biz ham qilaylik. Malika ham qilsin, hammamiz qilaylik. Bor ekan-ku. Deganlariga bering, hammasi gapirib chiqsin. Ey, Bahrom. Ber mana qolib turgan xolalarim gurmlasin demang. Bularimiz g'animatda. Assalomu alaykum. Uzoq yaqindan kelgan mehmonlar, aziz mehmonlar. Oydin opa 73 yoshga kiribdi. Hamma murod maqsadlarga yetsin. Oydin opani ham uzoq umr, sog' salomatlik tilayman. Yana ham 90 yoshlarga kirib shunday davralarda o'tirib, yana ham aniqlaylik, davralarga o'tiraylik. Nevaralari, chevaralari bilan uzoq umr, umrlariga umr tilab, sog'lik tilayman. Hammaga rahmat. Barchaga bering. Kelinga bering, kelin bilan. Kelinga bering, ben yaxshi gapirib yuboring, kelinchi. Xudomiz Bugün Oydin xolaning 73 yoshida to'ygan avvalambor tabriklayman. 73 yosh bilan nasib qilsa 100 yoshida ham birga bo'laylik. O'g'il qizlarning, chevaralarining baxtli, saodatli kunlarini ko'rsin. Yana nima? Kinja? Hala sizdan bir olsun. Nima deyapsiz? Gapiring.
Mayli o'ling gapni bilmayman. Gapni men ham bilmayman. Gapni nima bilmaysiz? Sog'liq tilayman. Yuzga kirsin deb gapiraverma. Meni Biz hamsiya bilan 50 yildan beri birga turamiz. Xudoga shukr, yomon gap bo'lganimiz yo'q. Ikkalamiz tilishganimiz yo'q. Sog' salomat biri kirib chiqdi yuribmiz. Bundan bu yoqqa ham kirib chiqdi yuraylik. 73 yoshi 83 ga yana qilaylik. Men nevaram deyman bovasi. Ne bichim nasib bo'lsa katta bo'lganlarida mamasi ishlak. Chivarasi bu chivarasi. Ana chivarasi bor. Voy.
Çukuruna gülüm
izleri ağanca Kırkdağın saçıda oynar 40 bin dostları ağanca Çöpen uçsa çukurla gülündüler izleri ağanca Kırkdağın saçıda oynar 40 bin dostları ağanca Oynar 40 bin dostları gülündüler izleri Yakına bulgular soğanlayla kızları Ayga ayla izleri ağanca Ayga ayla izleri Çöpen uçsa çukurla gülündüler izleri ağanca Kırkdağın saçına oynar 40 bin dostları ağanca Oynar 40 bin dostları gülündüler izleri Kendine bulgular soğanlara kızları Ayga ayla izleri ağanca Ayga ayla izleri Oynar 40 bin dostları gülündüler izleri Kendine bulgular soğanlara kızları Ayga ayla izleri ağanca Ayga ayla izleri Birga bulbor aytaman, gap yoqmasa qaytaman Birga bulbor aytaman, gap yoqmasa qaytaman Yo'qsa ham yo'qmasa ham, borga bugun aytaman Yo'qsa ham yo'qmasa ham, borga bugun aytaman Aytaman, aytaman Aytaman, aytaman Noz, noz, nozlanasiz Kimga kucha boqasiz Noz, noz, nozlanasiz Menga juda yoqasiz Noz, noz, nozlanasiz Kimga kucha boqasiz Noz, noz, nozlanasiz Menga juda yoqasiz Sizlarni o'ylayman, qarab sizga qo'ymayman Sizlarni o'ylayman, qarab sizga qo'ymayman Meni bilsa bilmasa, o'z holiga qo'ymayman Meni bilsa bilmasa, o'z holiga qo'ymayman Qo'ymayman, qo'ymayman Qo'ymayman, qo'ymayman Noz, noz, nozlanasiz Kimga buncha boqasiz Noz, noz, nozlanasiz Menga juda yoqasiz Noz, noz, nozlanasiz Kimga buncha boqasiz Noz, noz, nozlanasiz Menga juda yoqasiz Yüreğimde yandı zaneder Osmanlı yıldızı Nilüfer
yengeler. Kim oladı kim? Bilip durup yengeler kim oladı kim? Kim oladı kim? Bilip durup yengeler kim oladı kim? Işıklarım aytsan yanınız var, bir asla bakmayın uğurlar. Şöyle varayım, köz olma yüzden, ismini sorayım özünden. Leyla desen ismini güzel yar, Farhadin beni olanan evindar. Gitmişe kalmayın yürü özüden, mahmunu karekken sözüden. Lale lale, rüyar sakın bana, ortada oynaydı Leyla'nın sınavı. Lale lale, rüyar sakın bana, onun gibi oynaydı Leyla'nın sınavı.
Yanana yavrum kadını kalın hayatımda sen yagana balım Mana hurmatli mehmonlar, bugun Oydin opaning eng xursandchilik kuni. Butun o'g'illari, qizlari, nevaralarining, chevaralarining davrasida juda hayajonlanib, davraga chiqib qancha o'yin kulgi qilyapti. Bu kun eng bir unutilmas u kishining umrida. Shu jumladan mana shu davrada o'tirganlarning qalbida ham eng unutilmas kunlardan bittasi. Mana shu atrofidagi butun ana shu o'g'il qizlari, nevaralari, kuyovlari mana jam xursandchilik bilan shu davrani o'tkazyapti. Bunday kunda hammamizga ham ato qilsin. Bunday kunlar hammaga nasib qilavermaydi. Baxtli kishilarga, saodatli kishilarga nasib qiladi bunday kunlar. Bunday kunlar hammamizga nasib qilsin. Shu yerdagi davrada qatnashayotgan aziz og'aynilarga, hammalariga tinchlik, zamonamiz tinch bo'lsa mana shunday davralar bo'laverar ekan. Dasturxonlar mana to'kin sochin, hamma xursandchilik. Mana shu Oydin opaning niyatidagidek yorug' kunda juda ajoyib o'tyapti davra. Mana shu kunlar nima demoqchiman? Hammamizga nasib qilsin. Oydin opaning yuqoridagi tilaklarida 100 yilligini ham nishonlasin. Shu atrofdagi butun nevaralar bilan xursandchilik bilan hammamiz to'ylarda qatnashaylik. To'ylarda hammamiz to'ylarga yetkazsin. Hammamizga shunday ajoyib saodatli kunlar nasib qilsin. Mana shu yerda davrani Oydin opaga xizmat qilgan o'g'illari, mana nevaralariga, shu jumladan mana shu yerdagi Alisherjon va uning aka-ukalariga hammasiga kattadan katta rahmat deyman. Chunki Oydin opaning niyatidagidan ham ajoyib kunlar tashkillashni o'tkazyapti. Shu kishilarga ham shunday ajoyib kunlar yana ham nasib qilaversin. O'zlarini ham mana shu 70 yillik, 80 yillik, 100 yillik kunlarni o'tkazaversin. Rahmat. Aytmoqchi bo'lganingiz uchun. Oydin opaning katta farzandi, ham qizi, ham xizmatkari Gulsaraga bersak so'zni, keyin Oydin opa o'zining tilaklarini bildirsa, avlonsalari, o'g'illari, nevaralariga. Nima deysizlar? Mana aytasiz. Rahmat rais bova so'z berganingiz uchun. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz mehmonlar, qo'shnilar, ukajonlar. Mana bugun onajonimizning 73 yoshga to'lgan kunlarini nishonlash uchun kelgan ekansizlar. Sizlarga kattadan katta rahmat. Sizlarda ham mana shunday payg'ambar yoshlariga yetkazsin. Sizlarda ham shunday chevaralar ko'ringlar, evaralar ko'rib, elga mana shunday to'ylar beringlar. Mana bugun enamizning quvonchi cheksiz. Bir to'da nevaralari, chevaralari ichida quvonchini sig'dira olmay o'tiribdilar. Ana shunday kunlar hammamizga ham nasib etsin. Mana shu davrani olib borgan rais bobomizga,
o'zini xizmat ko'rsatgan mana shu san'atkor ukalarimizga, aziz oshpozimiz shirin taomlarini bilan pishirib bergan oshpozlarga, shirin nonlarni pishirib bergan nonvoychi ukalarga, xizmat qilgan mana shu nevara chevaralariga, kuyovlariga enajonimiz nomidan o'z minnatdorchiliklarini izhor qildiraman. O'zim nomimdan. Sizlarda ham mana shunday bayram kunlarga yetkazsin. Chevaralari hali menga so'z bering deb o'tiribdi. Qaysi biriga so'z berishga davraga endi nima kamlik qilyapti. Endi oxirgi so'zni mana shu enajonimizni o'zidan eshitsak. Marhamat. Bolalarımda. Nevaralar. Umurlarımız olmuş. Bittakilerini görmedim. Bittakilerini çıkıp bu var. Kudayım salam ap gitti. Bittasını bakılan götürüp geçiremem. Şimdi bir kere bana bugün turtam tukal buna. Altta turun alın. Ayet gelinlerimge, ulularımge, nevaralarımge. Ya siz alnına turun, ne yapıyorsunuz? Rahmat, şunca kılıp göstergen rahmat. Kıyavlarımga hem rahmat, girtip biz hamselerimga hem rahmat. Kelip şunca hizmet kılıp, şunca başka kılıp, beni koynumda ko'tarib, şunca başka kılıp, girtip biz hamselerimga hem rahmat. Çok kelip hizmet kılgan oğalarımga hem rahmat. Bular hem menga o'xshab to'ylarga yetkazdi, nevaraga yetkazdi, nevaralarni ko'rdi, huzurini ko'rdi. Bular ham shunday to'ylar qilib, shulardan kötü orta havasıga gitsin, nima deb orta havaslarga gitsin. Şu balalarım Xudaya bundan battavası ulug' bo'lsin, rizqi bo'lsin, davlatning bo'lsin. Bundan ham kalmatavası ulug' bo'lsin balalarım. Bizim Xudoyjanim bu balalarımga shu saqladim, boqdim, bo'ladim. Ko'karagimga tortib, otachiq qilib, Xudoya shu balalar, Xudoya endi bilan martabasi ulug' bo'lib, rizqi bundan ham kalmatavası ulug' bo'lsin. Xudoya kelgan artistlarga ham, Xudoya bir shularga ham martabasi ulug' bo'lsin, rizqi bo'lsin. Bular ham nevara ko'rib, chevara ko'rib, kelin davrni tursin, chevara davrni tursin. Nasib bo'lsa, bular ham shunday to'ylar qilsin, biz ham xizmat qilib yuraylik, bolalarim qilsin, men qilmasaman. Şu hamsiyalarimga ham rahmat. Hamsiyalarim ham rahmat qilyapti, ko'tarishib yotibdi. Rahmat xudondalarimga ham, shu bolalarimga ham, nevaralarimga ham, chevaralarimga ham. Xudoga shukr, shu xudondalarim ham meni kelib turibdi. Nima kamchiligimiz bor deb ko'nglimda ko'tarib turibdi bular ham. Xo'rak hech o'ylamang, hamma narsasi yetarli bo'ladi dedi. Xudoga shukr, yetdi ham, ortdi ham, boshqa ham Xudoy jonimda shuncha qilib yaratganiga ham shukr qilaman. Shu bolalarim Xudoya bag'rimga bosib, bundan buyog'im shularni huzurni ko'rib. Sizlarga ham rahmat, kelganlarga ham rahmat. Avul hamshiriyamga ham rahmat. Xudoya bular ham shunday to'y qilsin, shunday boshqa qilsin. Men ham borib xizmat qilay, bolalarimni xizmat qilsin aynilay. Rahmat aynilay. Xudoya bundan ham martabalari ulug' bo'lsin, rizqi bo'lsin, davlatdan bo'lib eksin, dunyoda ham xorlik Benim bitti çelik. Nereye kabar tolu ya. Yürüyecek bitti. Bitti çelik. Bitti yine çelik. Benim bitti. Uyumda toyun aşka vay bala, öldük bir bağda yaşlıyım vay bala. Uyumda toyun aşka vay bala, öldük bir bağda yaşlıyım vay bala. Başka aşkı gerek de vay bala, sevda bularga aşık vay bala. Başka aşkı gerek de vay bala, sevda bularga aşık vay bala. Ölemem özüye vay bala. Ölemem özüye vay bala. Merhabalar hoşlarınızı.
koyan, ağzına ayrılıp patlayan, kümlerin belayı çalan. Ağzına ayrılıp patlayan, kümlerin belayı çalan. Sanat arkadaşlara katta rahmat. Doim to'ylar rivojlanaversin, olgan yerlarning o'yin kulgi davom etaversin. Hammalariga kelganlarga rahmat. Hammani shunday to'yga yetkazsin. Shuning uchun davramizni to'ygatamiz degan niyatdamiz. O'shalar to'yga borish kerak bo'ladi. Hammalariga katta rahmat sizlarga.